3 kilo opa? Olma 10 mingga 3 kilo. 10 mingga 3 kilo. Chisi bozorida. Mana. Kam bo'lmadi. Mana olma serob. 3 kilo. Olmalar 5 ming, 10 ming, 10 ming 3 kilo. 5 ming, 10 ming, 10 mingga 3 kilo. Uch kilo olma. 8 ming ekan. Nima deysiz? Uzum 3 pul uzum. Uzum 15 ming. 15 ming toifa uzum. Anorchi anor? 35 ming. Anor 35 ming ekan 1 kilosi mana. Haqiqiy anorxon ekan o. Beqayo qayyo. Ben hiç bilmeyiz. Ha? 60 ming ekan. Bunisichi? 50 ming. Bunisichi? 40 ming ekan mana. Chust dehqon bozori. Kelaverasizlar. Nechi pul ekan olma, dehqon aka? 6 ming ana, 6 ming mana. Olaveringlar ana. Qattiq ekanmi? Qaraqo'rg'on tovug'i tagida bo'lgan olmalar. Beshdan berasiz bola. Qurov yegan olmalar. 7 ming so'm olma. Beshdan biri ko'rgani tergin. Ya limon nechi pul limon opa? Limon kelagami? Ha, kiloga. Nechi pul? 30dan beryapman. Bir kilosi 30 mingmi? Xurmo nechi pul ekan xurmo? 5 ming so'm aka, 5 ming ekan, gap yo'q. Bunisi 5 ming. 13 kilo ekan, o'sha ketgan. Oo, kam bo'lmanglar. Qayerda bo'lgan? Qiziltepa.